Ma'naviyat va ma'rifat ostonasida turkumidagi suhbatlarimizni yana davom ettiramiz. Dunyoda shunday bir ulug' kasb borki, bu kasb o'qituvchilik kasbi. Bu kasbni sir-sinoatini bilgan, zahmatlarini ko'rgan odamgina bu kasbni sharafli ekanligini qalbidan sezadi. Men o'qituvchi haqida gap ketganda, dunyoda kimni noni halol desa, muallimni noni halol degan iboralarni ko'p bor aytganman. Chindan ham bu kasbda mehnat qilayotgan insonlar haqiqiy fidoyi insonlar. Hammamizni o'qituvchilar, muallimlar tarbiyalaydi, katta hayotga qadam qo'yib o'rnimiz topishida sababchi bo'ladi. Biz bugun ana shunday bir ta'lim maskanlaridan biri Bulung'ur tumanidagi Ikkinchison texnikumida suhbatlashib turibmiz. Texnikum direktori Abduhamid aka Qo'chqorovdan bugun ushbu maskanda olib borilayotgan ishlar, islohotlar borasida yangi yo'nalishlar, prezidentimiz tomonidan sohani yanada rivojlantirish, sohani yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha o'tkazgan yig'ilishlarda katta topshiriqlar berildi. Bugun ana shu vazifalardan kelib chiqadigan katta vazifalar, ishlar ta'lim maskanlarida boshlab yuborildi. Marhamat Abduhamid aka, bu boradagi ishlarga o'zingiz batafsil to'xtalib, fikrlaringizni bayon qilsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli Orif aka. Darhaqiqat bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida kasbiy ta'lim sohasida juda katta o'zgarishlar, juda katta yangiliklar kirib kelmoqda. Buni avvalo davlatimiz rahbari hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan 316-sonli prezident qarori hamda 190 sonli prezident farmoni ijrosi bugungi kunda kasbiy ta'lim tizimida o'z isbotini topib kelmoqda. Jumladan birgina misol qilib bizning texnikumimizda bo'layotgan o'zgarishlarga misol keltirsam, bugungi kunda Bulung'ur tumani Ikkinchison texnikumida 807 nafar o'quvchilar 9 ta kasb bo'yicha kasb sirlarini o'rganib kelyapti. Bular tikuvchi kasbi, sartarosh modelyer, sotuvchi, kompyuter vositalari, mashinalari, mobil telefon aloqasini ta'mirlash ustasi, elektromonteur, suv va gaz iste'mol nazoratchi operatori, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, payvandlovchi kabi yo'nalishlarimiz bo'yicha o'quvchilarga kasb sirlarini o'rgatib kelmoqdamiz. 2025-yil bizga uchun anchayin omadli yil bo'lib o'tdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan Samarqand viloyatida 2025-yil yanvar oyida tashkil qilingan Respublika World Skills tanlovida bizning texnikumimizning ikkinchi bosqichi o'quvchisi Vohidov Daler hamda ishlab chiqarish ta'lim ustamiz Ochilib Norboyevlar faxrli respublika bosqichida 3-o'rinni qo'lga kiritdi. Bu albatta o'sha texnikumimizda jahon standartlari bo'yicha ta'lim berayotganligini bir yaqqol misol bo'ladi deb e'tirof etsak bo'ladi. Bundan tashqari 2025-yil mart oyida Samarqand viloyatida o'tkazilgan Siz ekologik qonunlarni bilasizmi ko'rik tanlovida viloyat bosqichida faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdik. O'z navbatida shu 21-mart atrofida, Navro'z bayrami atrofida Xorazm viloyatida respublika bosqichida shu Siz ekologiyaga oid qonunlarni bilasizmi ko'rik tanlovida ham Samarqand viloyati nomidan Bulung'ur tumani Ikkinchison texnikumi o'quvchilari qatnashib, faol ishtirok etishdi va eng kreativ jamoa nominatsiyasi bo'yicha g'olib bo'lishdi. Bu ham albatta o'tgan yili davlat dasturiga muvofiq mana shu ekologiyaga oid tanlovlar tashkil qilinganligining bir yaqqol namunasi deb bilaman. Mana shu bo'yicha o'zimizning ekologiyaga oid bilimlarimizni mustahkamladi o'quvchilar bilan hamda o'z ekologiyaga oid o'zimizning hissamizni qo'shdik deb o'ylayman. Yana katta o'zgarishlardan biri mana shu boya yuqorida aytib o'tib ketdim, prezident qarori 190 sonli prezident qarori hamda 316 sonli prezident qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda Bulung'ur tumani Ikkinchison texnikumi Xitoyning Tayshan politexnika kolleji bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatdik. Nasib qilsa 2026-27 o'quv yilidan boshlab Xitoy Tayshan politexnika kolleji bilan sun'iy intellekt, quyosh panellarini ta'mirlash hamda elektromobillarga xizmat ko'rsatish sohasida hamkorlik yo'lga qo'yiladi, qo'shma ta'limlar ochiladi. Ya'ni bizning o'qituvchilarimiz dastlab Xitoyda o'z malakalarini oshirib kelsa, ikki tomonlama tuzilgan qo'shma dastur asosida bizning o'quvchilarimiz mana shu yerda Xitoy hamda O'zbekiston qo'shma ta'lim dasturlari asosida mana shu yerda kasb sirlarini o'rganadi.
va bizni texnikumimizni bitirib kelajakda Xitoyda ta'lim olish imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Hozirgi kunda texnikumimizda yuqorida aytib o'tib ketdim, 807 nafar o'quvchilar tahsil olayotgan bo'lsa, ularga bugungi kunda 36 nafar oliy ma'lumotli o'qituvchilar dars berib kelyapti. Ularning 13 nafari ilmiy toifa darajalari mavjud. Ya'ni bugungi kunda 40% ga yaqinroq o'qituvchilarimizda toifalar mavjud. Kelajakda rejalarimiz buni 70-80% ga chiqarishni niyat qilganmiz. Bu yilning o'zida bir 60% ni tashkil qiladi. Xudo xolasa attestatsiyadan toifalarni yangilab olamiz. Bundan tashqari tuman hokimligi mehnat bozorini o'rganish natijasida bugungi kunda o'zingizga ma'lum yangi kasblar yuzaga chiqib kelyapti. Misol tariqasida hech kim o'ylamagan edi shu paytgacha elektr energiya sohasida quyosh panellarini o'rnatish, buni odamlarning ehtiyojidan kelib chiqib davlatga qayta tokni sotish davlatga qayta tokni sotish ehtiyoji paydo bo'lyapti. Mana shularga bir kelajakda ko'zlagan holda, kelajakda ko'rgan holda biz o'sha quyosh panellariga texnik xizmat ko'rsatish va o'rnatish kasbini tanladik. Xudo xolasa yangi o'quv yilidan boshlab mana shu yangi kasbimizni bo'yicha o'quvchilarni qabul qilishni rejalashtirganmiz. Bu albatta tumanning iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishiga ham o'z hissasini qo'shib keladi deb o'ylaymiz. Bundan tashqari mana shu yuqoridagi qarorimizda 316 sonli qarorimizda dual ta'limini 2030-yilgacha bosqichma-bosqich 50% ga chiqarish rejasi berilgan edi. Shuni ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda biz mana dekabr oyida, o'tgan 25-yil dekabrda tumandagi barcha korxona va tashkilotlardan qabul parametrlariga buyurtmalarni oldik. Ya'ni 2028-yilga qaysi tashkilotga qanaqa kadr kerakligi bo'yicha har bitta korxonani o'rganib, ularga kadrlarga bo'lgan ehtiyojini analiz qilib chiqdik. Hozir bizda 2028-yilgacha 500 dan ziyod 28-yilga bizning texnikumimizga o'z buyurtmalar kelib tushdi. Mana shu tumandagi korxona tashkilotlarga. Biz endi mana shu shularning ichidan dual ta'limda rivojlantirish bo'yicha alohida bir reja tuzib olganmiz. Ya'ni rejamizki mana shu o'quv yilidan boshlab dual ta'limda iloji boricha 40% ga chiqarish o'quvchilarning qamrovini. Chunki xabaringiz bor, dual ta'lim bu ikkilik ta'lim hisoblanadi. Ya'ni haftaning ma'lum kunida o'quvchi ta'lim muassasasida nazariy fanni egallasa, haftaning ma'lum kunlaringiz u korxonada amaliy ta'limni olish kerak. Shu bilan birga unga shu korxonada ishlash imkoniyati ham yaratiladi. Bu bilan o'quvchi ham nazariy ta'limni oladigan bo'lsa, amaliy ta'limni olish bilan birgalikda moddiy manfaatga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni oylik olib ishlashi mumkin. Bu o'z navbatida o'quvchiga qaratilayotgan yangi imkoniyatlardan bittasi. Yana bitta yangiligimiz dual ta'lim shaklida o'qishni boshlagan o'quvchilarga 2026-27 o'quv yilidan bazaviy ta'riflash stavkasining 1 baravar miqdorida stipendiya joriy qilish ko'zda tutilgan. Mazkur qaror asosida o'sha o'quvchilarimizda bu juda katta iliq kayfiyatda kutib olindi. O'quvchilarimiz stipendiya joriy qilinishini bir xursandchilik kayfiyatida qabul qilishdi. Sentyabrda o'ylaymanki, ana biz bu yil rejamizga 150 nafar dual ta'limga qabul qilib olishni rejalashtirganmiz. O'ylaymanki, stipendiya olayotganligini ham korxonada ishlab moddiy manfaat, ya'ni oylik olishni bir tarafdan ham stipendiya bu o'quvchilar uchun eng yaratiladigan katta imkoniyatlardan biri deb bilaman. Bu menimcha dual ta'lim rivojlanib ketadi O'zbekiston Respublikasida. Endi bundan ham tashqari agar o'quvchi shu qarorda yozilib qo'yilgan, bundan ham tashqari o'quvchi agar barcha fanlarini ya'ni a'lo baholarga yopsa, semestrini amaliy fanlarni ham, nazariy fanlarni ham a'lo baholarga yopsa, dual ta'limda demak u 3 baravar, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravar miqdorida stipendiya joriy qiladi. Bu hozirgi kunda 1,200,000 so'mdan ziyodroq summani tashkil qiladi. Aytaylik, bir o'quvchi ham 1,5 million so'm oylik olsa, ham o'qiyotgan davrida, ham aytaylik yaxshi bahoga o'qib 1,200,000 stipendiya olsa, o'qish davriga. Bu kasbiy ta'limga bunaqa narsa hali yaqin o'rtada ko'rganimiz yo'q. Bu kasbiy ta'limga berilayotgan eng katta e'tiborlardan bittasi. Faqat bundan to'g'ri foydalanish kerak, to'g'ri o'quvchilarga yetkazib olishimiz kerak. Shu munosabat bilan bu yilgi qabul rejamizda har yili 300-330 nafar qabul reja belgilagan bo'lsa, bu yil oldimizga juda ham katta reja qo'yganmiz. Ya'ni
texnikumimizga 480 nafar o'quvchini qamrab olishni reja qilganmiz. Shundan boya yuqorida aytganimdek 150 nafari dual ta'lim shaklida bo'ladigan bo'lsa, 330 nafari kunduzgi ta'lim shaklida rejalashtirildi. Xudo xolasa rejamizni amalga oshirish uchun ishlar tashkil qilingan, ya'ni o'qituvchilarimiz ishchi guruhimiz tomonidan maktablarda targ'ibot rejasi ishlab chiqilib, tuman maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi bilan hamkorlikda 9-sinf va 11-sinflar o'rtasida kasbga targ'ibot ishlari, kasbga yo'naltirish targ'ibot ishlari boshlab yuborilgan. Endi bu biz bilan to'xtab qolmoqchimiz. 11-sinf bazada ham bu yil o'quvchilarni qabul qilishni rejalashtirganmiz. Ma'lumki, bizlarda professional ta'limda 3 ta daraja bor: boshlang'ich, o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim darajalari bor. Shundan 5-darajamiz, ya'ni o'rta maxsus professional ta'lim darajamizda o'quvchilar 2 yil davomida texnikumda a'lo baholarga o'qib, imtiyozli diplom bilan texnikumni bitirsa, oliy ta'lim muassasalarining 2-bosqichidan imtihonsiz suhbat asosida o'qishga qabul qilinishi belgilab qo'yilgan. Rejamiz mana shu 11-sinflarda ham oliy ta'limga kelgusida imtihonsiz kirishda niyat qilgan o'quvchilarimizni ham o'zimizga qamrab olib, ularni 2 yil davomida kasb sirlarini o'rgatib va o'sha imtiyoz bilan o'quvchilarni oliy ta'lim muassasalariga yo'naltirish rejamizda ham bor. Albatta bu jamoa bilan bo'ladigan ishlar. Mana shu hammasini yo'l-yo'lakay amalga oshirish niyatidamiz. Qisqacha qilib aytganda, Bulung'ur tuman Ekinson texnikumi 2026-yilda o'z oldiga juda ham katta maqsadlarni qo'ygan. Bu albatta jamoamiz bilan birgalikda o'sha maqsadlarga erishamiz degan niyatdamiz. Katta rahmat. Ham ta'lim, ham tarbiya, ham hunar o'rgatib kelayotgan jamoani ishlariga biz ham omadlar, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ishlaringizga rivoj beraversin. Rahmat sizlarga.